nimagadir ulguryapti. Ulguryapti. Faqat men ortda qolayotgandayman. Kimdir uy olyapti, kimdir to'y qilyapti. Men esa hali o'zimni qidiryapman. Qidiryapman. Ichimda katta olov bor, lekin charchoq ham bor. Ba'zida motivatsiya bor, ba'zida motivatsiya emas. Shunchaki sabr ushlab turadi odamni. Hech kim seni tushunmaydi toli. Hamma natijani ko'radi, kurashni emas. Bir kun albatta yaxshi bo'ladi deyishadi, lekin o'sha bir kun qachon kelishini hech kim aytmaydi. Hech kim aytmaydi. Hamma nimagadir ulguryapti. Ulguryapti. Faqat men ortda qolayotgandayman. Kimdir uy olyapti, kimdir to'y qilyapti. Men esa hali o'zimni qidiryapman. Qidiryapman. Ichimda katta olov bor, lekin charchoq ham bor. Ba'zida motivatsiya bor, ba'zida motivatsiya emas. Shunchaki sabr ushlab turadi odamni. Hech kim seni tushunmaydi toli. Hamma natijani ko'radi, kurashni emas. Bir kun albatta yaxshi bo'ladi deyishadi, lekin o'sha bir kun qachon kelishini hech kim aytmaydi. Hech kim aytmaydi. Bir kun albatta yaxshi bo'ladi deyishadi, lekin o'sha bir kun qachon kelishini hech kim aytmaydi. Qachon keladi o'sha kun? Charchadim.